ishdan so'ng uyga kelganimda ayolim kechki dasturxonni hozirlayotgan edi. Qo'lidan tutib unga gapim borligini aytdim. Ayolim jim ovqatlana boshladi. Ko'zlarida qo'rquv bor edi. Men esa og'zimni ocha olmasdim. Lekin qarorimni unga aytishim kerak edi. Va nihoyat u bilan ajrashmoqchiligimni aytdim. Ayolim esa gapimga javob ham qaytarmadi. Faqat sababini so'radi. Men esa javob bera olmadim. U bunga asabiylashdi. Qo'lidagi sochiqni bir chetga otib yubordi. Menga baqirdi va odam emasligimni aytdi. O'sha kecha bir og'iz gaplashmadik. Xotinim tuni bilan yig'ladi. Chunki u turmushimizga nima bo'lishidan xavotirda edi. Men esa uni yupatishga gap topolmasdim. Men boshqa ayolga, Janaga oshiq bo'lib qolgandim. Xotinimni endi sevmasdim. Lekin meni vijdon azobi qiynar edi. Shuning uchun xotinimga uy, mashina va shirkatning 30%ini unga beradigan bo'ldim. U esa shartnomaga biroz qarab turdi-da, yirtib tashladi. 10 yil men birga yashagan xotinim menga begona bo'lgandi. Uni sarflagan umriga achinardim. Lekin orqaga qayta olmasdim. Janani qattiq sevardim. Ayolim baqirib-baqirib yig'lay boshladi. Ertasi kuni uyga kech keldim. Rosa uyqum kelgandi va kechki ovqatni ham yemasdan uxlashga yotdim. Jana bilan o'tkazgan maroqli kunim meni charchatgandi. Ertalab ayolim mendan bir oy ajrashmay turishimizni so'radi va bir oy davomida yaxshi oila kabi munosabatda bo'lishimizni iltimos qildi. Buning sababi bir oydan keyin o'g'limizning maktabda imtihonlari boshlanishi va bu paytda uni oila tashvishlari bilan chalg'itmaslik edi. Bu shartni qabul qildim. Ikkinchi sharti to'y kechamiz uni eshikdan qanday qilib uyga ko'tarib kirganimni eslatish edi. Va bir oy davomida har tong uni yotoqdan eshikkacha ko'tarib borishimni so'radi. Esini yeganmi bu? Deb o'yladim men. Lekin oxirgi kunlarimiz yaxshi o'tishi uchun rozi bo'ldim. Keyin bu shartlarni Janaga aytdim. U baland ovozda kulib, buni g'irt ahmoqlik ekanini aytdi va bu ajrashish uchun ekanini tushunib, u ham rozi bo'ldi. Xotinim bilan ajrashish mavzusini ochganimdan beri u bilan jismonan yaqin bo'lmadik. Shu bois birinchi kun uni eshik tomon ko'tarib borganimda g'alati hisni sezdim. O'g'limiz orqamizda turardi. U bizni olqishlay boshladi. Dadam onamni quchog'ida ko'tardi. Dedi u zavq bilan. Bu ishim uni juda sevintirgandi. Lekin uning so'zlari qalbimni vayron qilardi. Ayolimni yotoqdan uy eshigigacha 10 metr ko'tarib bordim. Xotinim ko'zlarini yumdi va quloqimga "O'g'limizga ajrashishimizni aytmang", deb pichirladi. Men ham boshimni egib, "Xo'p" dedim va ichimga bir mahzunlik cho'kdi. Eshik oldida uni qoldirib, ofisga ishga ketdim. Ikkinchi kuni bu o'yin bizga oson kechdi. Xotinim boshini ko'ksimga qo'ydi va uning iforini tuydim. Birdan xotinimga anchadan beri qaramaganimni tushundim va uni turmush qurgan paytimizdagi kabi yosh emasligini sezdim. Yuzida mayda chiziqlar tushgan, sochlariga oq oralagandi. O'tgan yillar shunchaki o'tmagandi. Shunda o'zimdan shuncha vaqt ichida unga nimalar qilganimni so'radim va vijdonim qiynalib ketdi. 4-chi kun uni ko'targanimda ishonch tuyg'usini his etdim. U menga hayotini 10 yilini hadya qilgan ayol edi. 5-chi kun bu ishonch tuyg'usi yanada yuksalgandi. Buni Janaga aytmadim. Kunlar o'tgani sayin uni ko'tarish ham osonlashardi. Balki bu trenajyorda shug'ullanganim sabablidir. Ertalab uni nima kiyishini o'ylab qarab o'tirdim. U esa har kungi kiyimlari biroz katta kelib qolganini aytdi. Birdan
uni qanchalik ozganini, vaznini yo'qotganini sezdim. Demak, uni har tong oson ko'tarishimning sababi shu ekanda, deb o'yladim. Shu payt yuzimga birov musht tushirganday bo'ldi. Bechora ayolimning qalbida azob va hasrat bor edi. O'zim sezmagan holda uni boshini siladim. Shu payt o'g'limiz keldi va "Dada, oyimni ko'tarishingiz kerak," dedi u. Xotinim o'g'limizni yoniga chaqirdi va mahkam quchoqladi. Men boshimni egib yerga qaradim. Ammo Janaga uylanish qarorimdan voz kechishni xohlamasdim. Ayolimni yana quchog'imga oldim va yotoq eshigigacha ko'tarib bordim. U qo'lini chakkamga qo'ydi. Men uni mahkam ushlab olgandim. Xuddi turmush qurgan kunimizdagi kabi. Shu payt xavotirlana boshladim. Chunki ayolim juda ozib ketgandi. O'sha kuni ofisga ketdim. Shoshilib mashinadan tushdim. Zinadan yuqoriga chiqdim. Yuqoriga chiqqach, Jana eshikni ochdi. Unga xotinim bilan ajrasha olmasligimni aytdim. Jana hayratlanib, qo'lini peshonamga qo'ydi va "Seni isitmang bormi?" deb so'radi. "Afsusdaman, Jana, lekin men endi xotinim bilan ajrashishni istamayman," dedim hayajon bilan. Turmushimiz befayzligi, xotinimni sevmaganimdan emas, unga e'tibor bermay qo'yganimdan ekanini tushundim. Unga uylangan kunim eshikdan ko'tarib kirganimda umrimning oxirigacha unga sadoqatli bo'lishga qasam ichgandim. Jana vaziyatni anglagach, yuzimga bir tarsak tushirib, eshikni yopib, yig'lay boshladi. Men esa darhol pastga yugurib, birinchi uchragan gulchidan xotinimga bir dasta gul oldim. Ichiga "Seni har tong hayotimning oxirigacha ko'tarib yuraman," deb yozib solib qo'ydim. Uyga kelgach, qo'limda gullar bilan yotoqxonaga kirdim va dahshatdan toshdek qotib qoldim. Xotinim jonsiz yotganini ko'rdim. U bir necha oydan beri saraton kasali bilan og'rigan ekan. Men Janaga bo'lgan qiziqishim bois buni sezmagandim. Ayolim ko'p yasholmasligini bilgani uchun o'g'limni menga qarshi bo'lib qolishidan meni saqlashga uringandi. Hech bo'lmasa o'g'limning ko'zida yaxshi turmush o'rtoq sifatida qolishimni istagan edi.